Har bir kottej uchun 68 ming dollarlik chegirma. O'zim ham shokdaman. Xabaringiz bor, hazildan tashqari, turmush o'rtog'imning ishxonalarida ish faoliyatimni boshladim va menga Imorat Hills villalar shaharchasi loyihasi ishonib topshirildi. Marat Xayrullayevich birinchi 50 ta xonadonni xohlaganingizcha soting, xohlaganingizcha bonus chegirmalar qo'ying deb ruxsat berdilar. Shuning uchun men Imorat Hills shaharchamdan birinchi 50 ta xonadonni sotib olgan mijozimga super takliflarni bermoqchiman. Birinchisi, bu bepul ta'mir. Hisoblab ko'rdim, naqd 30 ming dollar tejaysiz. Ikkinchisi, 20 foizlik qo'shimcha chegirma. Bu taxminan 100 foizlik to'lovda 23 ming dollar. Uchinchisi esa 100 foizlik to'lov bilan sotilgan har bir kottejga Sergeli City loyihasidan studiya xonadonlar tekinga beriladi. Bu esa yana 15 ming dollar demakdir. Eng asosiysi, kottejlarni bo'lib to'lashga Toshkentda hech bir quruvchi bunday imkoniyat bermagan ekan. Biz esa bir yilga emas, 2 yilga emas, naqd 30 oydan 50 oygacha foizlarsiz bo'lib to'lash imkoniyatini bermoqchimiz. 68 ming dollarlik chegirma va 50 oygacha bo'lib to'lash imkoniyatini 8 fevral kuni soat 20:00 da bo'lib o'tadigan jonli taqdimot ishtirokchilarigina qo'lga kiritish imkoniyatiga ega. Hoziroq pastda ko'rsatilgan link orqali yopiq Telegram kanaliga obuna bo'ling.